Bismillahirrahmanirrahim. 5. ders. El mufradu vel musanna vel cem'u. Bugünkü mevzuimiz mana şu haqda ekan. El mufradu birlik degani, vel musanna el musanna ikkilik degani, vel cem'u bu ko'plik degani. Ya'ni kitob bitta kitob, el musanna ikkita kitob, vel cem'u kitoblar. Shuni nazarda tutyaptilar. Va yanqasimu el ismu aydan ila salasati aqsamin. Ism yana 3 qismga bo'linadi, deyaptilar. Ya'ni 4-chi darsni o'tdik-ku, ism 2 qismga bo'linishini, u jins e'tibori bilan, to'g'rimi? Bu yerda kelishuv birlikmi, ikkilikmi, ko'plikmi? Shuni nazarda tutyaptilar. Mufradin, mufrat birlik degani. Nahvu fadilin, fazilatli bir erkak kishi va fadilatin fazilatli bir ayol kishi. Demak, bitta fazilatli erkak kishi arab tili qoidasida mufrat deyiladi. Yoki bitta ayol kishi mufrad deyiladi. Ikkita demoqchi bo'lsak, demak u musanna deb nomlanadi. Nahvu isnanidan olingandek. Nahvu fadilani aw fadilaini aw fa wa fadilatani aw fadilataini. Ikkinchisi mana musanna, bu ikkilik kelishuvi. Nahvu fadilani ikkita erkak fazilatli erkak kishi yoki ikkita fazilatli erkak kishini va ikkita fazilatli ayol kishi yoki ikkita fazilatli ayol kishini. Va jam'in va ko'pligi mana ko'plik kelishuvi nahvu fadiluna fazilatli erkaklar au fadilina fazilatli erkaklarni yoki au fudola u fazilatli erkaklar. Ani endi o'qiymiz qoidani. Alimta annal isma yanqasimu ila muzakkarin va muannasin. Bildingki albatta ism ham muzakkarga ham muannasga taqsimlanishini bilib olding deyaptilar. Ya'ni 4-chi darsni o'tdik-ku, shuni nazarda tutyaptilar. Jins e'tibori bilan ism muzakkar, ya'ni muskoy rodga va muannas va jinskiy rodga bo'linishini bilding deyaptilar. Fa'lam aydon annahu yanqasimu ila mufradin. Ani endi bilginki deyaptilar. Yana taqsimlanadi. Nimaga? Mufradga, birlikka. Endi bu yerda son e'tibori bilan. Bitta erkak kishimi, ikkitami, ko'p erkaklarmi? Shuni nazarda tutyaptilar. Endi bilginki ism birlikka, mufrad, birlikka taqsimlanadi. Va huwa ma dalla ala wahidin aw wahidatin. U bir erkak kishiga yoki bir ayol kishiga dalolat qilgan ismdir. Mufrad. Mislu fadilin bir bitta fazilatli erkak kishi va fadilatin bitta fazilatli ayol kishi va mujtahidatin bitta tirishqoq erkak kishi va mujtahidatin bitta tirishqoq ayol kishi. Nazar tut, bu yerda qaranglar, fadilin. Bu yerda fadilatin oxirida mana bunday toy marbuta bo'lsa, bu muannas bo'ladi. Tushunarli? Ikkinchisi val musanna. Val musanna ikkilik deyaptilar. Va huwa ma dalla ala isnayni aw isnatayni bi ziyadati alifin wa nunin aw ya'in wa nunin fi mufradihi. Musannani ta'rifini aytyaptilarki, u deyaptilar. Ikkita erkak kishiga yoki ikkita ayolga dalolat qilgan ismdir. Nimasi bilan? Birlik shakliga, ya'ni mufrad. Birlik shakliga alif va nunni yoki yo bilan nunni qo'shish bilan. Mana bu yerda qo'shimcha qildik. Yana ham tushunarli bo'lish uchun shu qoida mufrad ismni tasniy qilish uchun oxirgi ani yoki ayni qo'shiladi. Tushunarli? Ani endi mana nahvu fadilani. O'zi aslida fadilun bo'lgan, to'g'rimi? Mana bunday bo'lgan. Fa di lun bo'lgan. Ani endi bu mufrad shakli, birlik shakli. Endi biz ikkilik yasamoqchi bo'lsak, oxirgi ani ni olib kelamiz yoki ayni ni olib kelamiz mana. Fadilani. Demak, ikkita fazilatli erkak kishiga aylandi. Kitabani aslida mana kita bun bo'lgan. Birlik shakli. Endi ikkita kitob demoqchi bo'lsam, oxiriga ani kitabani qilib yasayman. Ya'ni b degi tanvinni olib tashlayman, tepasiga a ni qilib alif bilan nunni olib kelaman. Aw fadilayni mana yoki yo bilan nunni olib kelaman. Mana fadilun tanin olib tashlandi, tepasiga a olib kelindida y bilan n kasri n ini qo'shildi. Shunda ikkita fazilatli erkak kishiga aylandi. Va fadilatani mana birlik shakli qanaqa edi? Fa di la tun edi. Bitta fazilatli ayol edi. Ani ikkita fazilatli ayol qilmoqchi bo'lsam, oxiriga anini olib kelaman. T degi tanvinni olib tashlayman. Mana bunday holatda t yoziladi. Shunda ani qilib qo'shib qo'yman. Shunda bu ikkiga aylanadi. Ikkita ayol
ikkita fazilat ayol bo'ladi. Au fazilataini mana va mujtahida mujtahidani o'zi aslida qanaqa bo'lgan? Muji ta hi dun bo'lgan, to'g'rimi? Mujtahidun bo'lgan mana. D ni tepasiga tanvinni olib tashlaymanda mana, mana bunday shaklda qilaman. A ni qo'shib qo'yman, ikkita tirishqoq erkak kishi bo'ladi. Au mujtahidaini ikkita tirishqoq erkak kishini va mujtahidatani o'zi mujtahidatun bo'lgan. Oxirga mana ani olib kelindi. Au mujtahidataini mana. Tushunali bo'ldi. Demak, birlik shaklidan ikkilik shakliga aylantirmoqchi bo'lsak, mufrad shakliga ani ni olib kelamiz yoki ayni ni olib kelamiz. Shunda ikkitaga aylanadi. Va jam'in, ya'ni bizni o'zbek tilida masalan kitob desak, bitta kitob bo'ladi, to'g'rimi? Ikkita kitob demoqchi bo'lsak, oldiga ikkitani olib kelamiz. Endi arab tilida ikkitani olib kelmaymiz-da, shu ani yoki aynini olib kelamiz. Tushunali? Uchinchisi mana va jam'in, bu ko'plik. Wa huma dalla ala aksara min isnayni aw isnatayni bi taghyirin fi mufradihi nahwu. U deyaptilar. Ikki erkakdan yoki ikkita ayoldan ko'proq narsaga dalolat qilgan ismdir. Nimasi bilan? Uning birlik shaklini o'zgartirishlik bilan. Birlik shaklini o'zgartiramiz ham o'zgartirib bo'lgandan keyin shunda ikkitadan yoki ikkita ayoldan ko'proq narsaga, ko'proq ko'plikka dalolat qilsa, shunda u jam' deb nomlanadi. Nahvu fadiluna. Mana fazilatli erkaklar degan. Fazilun bo'lgan o'zi, to'g'rimi? Mana bunday holatda bo'lgan. Fazilun bo'lgan mana. Bitta fazilatli. To'g'rimi? Endi biz ikkitadan ko'proq narsani nazarda tutsak, ya'ni fazilatli erkaklar demoqchi bo'lsak, birlik shaklini o'zgartirish bilan deyaptilar. Birlik shaklini mana fazilundagi tanvinni olib tashlaymiz-da, unani qo'shib qo'yamiz. Tushunali? Lekin bu ko'p holatlarda bunday kelmaydi. Ya'ni hozir pastda qoidadan o'tamiz. Arab tilida ko'plik yasash uchun o'zini maxsus lug'atlari bor. Buni lug'at kitoblaridan bilib olamiz. O'zbek tilida lar qo'shib qo'ysak bo'ldi, to'g'rimi? Lekin arab tilida unday emas. Uni mana pastda qo'shimcha darsda o'tamiz. Au fadiluna. Au fadilina mana. Fazilatli erkaklarni av fudala fazilatli erkaklar av fuday fuday laya fudlayatun hozir qani kitobda qanaqa ekan to'g'ri ekan fudlayatin bo'ladi fazilatli ayollar degani ko'plikda qo'shimcha mana biz o'zimiz qo'shimcha qildik bu kitobga yana ham tushunarli bo'lsin jam o'zbek tilida lar qo'shimchasi bilan yasaladi to'g'rimi bola bolalar kabi arab tilida jam umumiy bir belgiga ega emas hatto bir xil qolipdagi ismlarning jami ham turli qolipda bo'ladi masalan mana darsun baytun qolipi bir xil d ni tepasida a r ni da tepasida sukun s tanvin bilan bu yerda ham b ni tepasida a y sukun t tanvin bilan qolipi bir xil darsun baytun bir xil to'g'rimi fa'lun fa'lun lekin qaranglar jami lekin har xil durusun bunda durusun bo'lgan buniki abiyatun jam har xil keladi shuning uchun lug'at kitoblaridan yodlab olinadi ko'p holatlarda bahrun mana harfun darsun dars degan baytun bayt degan bahrun dengiz degan harfun harf degan mana qolipi bir xil to'g'rimi lekin ko'pligini qaranglar biharun buniki ahrufun tushunali ana endi quyidagi mufrad ismlarini taslim va jam qilib bering ya'ni biz qoidadan o'tdik qoida masala bilan misol yechish bilan bo'lsa yana ham mustahkam bo'ladi buni o'zimiz qo'shdik valadun mana bitta bola degani biz endi ikkita bola demoqchi bo'lsak nima qilamiz tanvinni olib tashlaymanda anini qo'shib qo'yaman a alif nni is bilan qo'shib qo'yaman shunda ikkita bola bo'ladi yoki valada y bilan nni qo'shib qo'yaman valadayni ikkita bolani bo'ladi ko'pligi avladun bo'ladi avladun bolalar bo'ladi shunda matorun yomg'ir degani ikkita yomg'ir desam nima bo'ladi mataro ni bo'ladi to'g'rimi yoki mataroi ni bo'ladi babun eshik degan ikkita eshik demoqchi bo'lsam nima bo'ladi ba ba ni bo'ladi
Doğru mu? Yok ki be, bey, ni. İki değişik ne demek istiyorsam aynı. Ye bilen de kesası bilen geledi. Bakhilun bakhil de yani. Kızgınç o adam. İki de bakhil kişi demek istiyorsam be, hi, le, ni böyledi. Kupligi bu hale u geledi. Bana bunda hale de geledi. Bu hale u. Şu be kun deraza degen. İki de deraza demek istiyorsam ne böyledi? Şu be K kun, doğru mu? Tanyin olup taşıyman, A bilen, alif, ne, in koyman, iki de derize gelinedi. Şu B, K ni bo'ladi? Mana bu yerde taşıydı, olup gitti bizde. Tavilun, uzun kişi degen. Yani. Bitti uzun kişi degen. Yani. Bitti uzun ayol kişi desem, ahirge tay marbutu koşup koyman, bu muannes gelinedi. Doğru mu? Jenski rotge. Bu yerde hazır muzakkar. Murskoy rot. Ahirge, dumala, tığını koyup koysam, şimdi muannes gelinedi, birinciden. Endi tovilun bitta uzun kishi. Men ikkita uzun kishi demoqchiman. Shunda nima bo'ladi? Oxiriga tovilani qilib qo'shib qo'yaman mana. Shunda ikkita uzun erkak kishi bo'ladi. Ko'pligicha tiva lun. Tiva lun. Ko'rdinglarmi? Mana bu yerda baxilun, tovilun. Qolibi bir xil, lekin jami. Ko'pligini shakli har xil. Bu hali u, buniki tiva lun. Bugungi darsim shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.